Said Ahmad aka prezident bo'lsa agar qanaqa bo'lar ekan? Akang botir o'rtaga yotir degan. O'zimga faraz qilyapmanki, ancha muncha erkaklardan qo'rqmaysiz. Shunaqa, ha? Siz yuzga kirganda meni chaqirasiz. Nasib bo'lsa. Даже man juda to'lqinlanib ketdim, kechirasizlar. Man даже to'lqinlanib ketdim. Rahmat. Salomat bo'linglar. Bu bo'ying necha? 1,90. 1,90? Yana o'sayapsanmi? Kim o'z qo'li bilan topshiradi mustaqilligini? Kim? Bormi tarixda bunaqa narsa? Meni fikrim bo'yicha O'zbekistonda yashayotgan million yoshlar o'zimni bolam. Manday odamni o'zgartirib bo'lmaydi. Bu ulug' millat, bu millat ko'rasizlar.